Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerak bo'ladigan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmamizni siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda boshladik. Ushbu programmani sizlar bilan birgalikda hozir ishlatib ko'ramiz. Bu programmamizni qiladigan vazifalari nimadan iborat? Masalan, siz telefoningizni yo'qotib qo'ysangiz, birorta bir oila a'zongiz yoki birorta bir do'stingizga mana shu programmani o'rnatib, ichiga xo'sh o'zingizni Gmail akkauntingizni kiritsangiz, o'sha telefoningiz qayerdaligini sizga ko'rsatib beradi. Faqat interneti yoniq bo'lgan vaqtida qaysi joyda bo'lgan bo'lsa, o'sha joyini ko'rsatib beradi. Agar ishlatib turgan bo'lsa, o'sha yerni o'zini o'sha paytni o'zida ko'rsatib beradi. Shu joyga borib telefoningizni topishingiz mumkin bo'ladi. Qani unda boshladik, ishlatib ko'ramiz, programmani ochamiz. Mana juda ham oson, programmani ochganimizdan so'ng biz o'zimizni telefonimizga o'rnatilgan Gmail akkauntimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana akkauntimizni ham kiritdik. Akkauntimizni kiritganimizdan so'ng bizni ishlatib turgan telefonimizni, ya'niki o'sha qaysi telefonga akkaunt o'rnatilgan bo'lsa, masalan, yo'qotgan telefoningizga o'rnatilgan Gmail akkauntingizni bunga ham kiritasiz. Agar ikkita telefonda ishlatgan bo'lsangiz, telefonni markasini so'raysizda, qaysi Galaxy A7 yoki boshqa birorta telefonni so'raysiz. Siz yo'qotgan telefoningizni tanlashingiz kerak bo'ladi. O'sha yerda mana necha foiz zaryadkasi bor, qanaqa tarzda turibdi, mana Wi-Fi ga ulangan. Xo'sh, pozvanit tugmasi orqali siz telefon qilishingiz mumkin. O'sha telefonga sim kartasi bo'lmasa ham telefon qilsa bo'ladi, faqat internet ulangan bo'lsa, ya'niki Wi-Fi qo'shilgan bo'lsa. Xo'sh, zablokirovka tugmasi orqali siz telefonni bloklab qo'yishingiz mumkin. O'sha vaqtni o'zida telefonni ishlatib bo'lmaydi. Keyin Gmail akkaunt qo'yilgandan keyin xuddi iPhone telefonlariga o'xshab iCloudga tushib qoladi. Udalet FC Daniya degan knopkasini bosish orqali siz telefondagi barcha ma'lumotlarni o'chirib yuborishingiz mumkin, o'zingizni shaxsiy ma'lumotlaringizni. Agarda siz telefondan kirishni iloji bo'lmasa, boshqa telefon bo'lmaydigan bo'lsa, siz kompyuter orqali ham kirishingiz mumkin. Mana bu Nighty ustroystvo deb yozsangiz, Google'ga o'zi chiqazib beradi. Mana shu joydan parol loginingizni, ya'ni kech telefonga o'rnatilgan Gmail akkauntingizni kiritib, mana bu yerda ham o'sha prozvonit, zablokirovka ustroystva, assist ustroystva. Xo'sh, mana bu telefonimiz turganini ustiga 2 marta bossak, bizga Google Map xaritasi chiqib keladi. O'sha xarita orqali, ya'niki Sputnik yoki xarita orqali o'sha telefonni topib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, buni qanday qilib ishlatishimiz mumkin? Masalan, nastroykaga kiramiz-da, nastroykadan biz Nighty telefon deb yozishimiz kerak bo'ladi. Mana Nighty telefon deb yozganimizdan so'ng hozir bizga chiqazib beradi. Mana Nighty telefon ichiga kiramiz. Mana bu yerda Nighty telefon degani bor. Mana shunga bosamiz va bu yerga xo'sh, xuddi iPhone telefonlariga o'xshagan iCloud bo'ladi. Samsung telefonlarini ham o'sha yerga akkauntimizni, Samsung account degan joyiga akkauntimizni kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va bu yerdan udaleniye upravleniyani belgilab qo'yishimiz kerak va slujba Google lokatsiyasini ham tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Udaleniye razblokirovka, bularni xohlasangiz qo'shasiz, xohlamasangiz qo'shmaysiz. Atpravleniye posle mesta polojeniye. Masalan, oxirgi turgan joyini sizga yuborib turadi. Ya'niki boyagi mana bu kompyuter orqali Google qidiruv tizimi orqali kirgan joyimizda shu o'sha yerdan olsak bo'ladi. Oxirgi marta qayerda internet qo'shilgan bo'lsa, o'sha yerni ko'rsatib beradi. Xo'sh, mana bu programmani o'rnatganimizdan so'ng ushbu programmani ham qidiruv tizimi chiqadi bu yerda. Bemalol uni ham ko'rib ishlatishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, boya aytib o'tganimdek, ushbu programmani bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman, o'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qayd etgancha, yana bir narsani aytib o'tishim mumkin. Xo'sh, EMEA kodlarini hozir ro'yxatga olish boshlangan. Hammani EMEA kodlari ro'yxatga olingan o'zi. Xo'sh, EMEA kodlarini tekshirishni ham ko'rib qo'ysalaringiz yomon bo'lmasdi menimcha. Mana EMEA.info saytiga kirsalaringiz, xo'sh, EMEA kodini kiritgandan so'ng bizga mana shu o'sha EMEA koddagi barcha ma'lumotlarni ko'rsatib beradi. Qanaqa telefon, qayerdan chiqqan,
Xo'sh, megabaytda xotirasi, xo'sh, CD karta, xullas hamma narsasi necha yadrni, bu tak megapiksellarni ko'rsatmas ekan. Mana Android sistemasigacha ko'rsatib turibdi, operatsion sistemasigacha. Tak. Juda ham qiziqarli. Mana ma.info saytiga kirasiz, mana bu joyiga xo'sh kiritasiz, ya'ni robotni bosasiz, chekni bossangiz bo'ldi, o'zingizni telefoningizni danizini chiqarib beradi. Agar siz birorta bir IMEI kod topib olsangiz, o'sha IMEI kod qanaqa telefonniki ekanligini bilishni xohlasangiz, mana shu sayt orqali barcha ma'lumotini olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, qaytarib o'taman, boyagi ko'rsatgan programmamizni bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.